Salom bo'lajak web dasturchilar. Bugungi darsimizda sizlar bilan paragraflar haqida gaplashamiz. Paragraflar haqida o'tgan darsda ham ko'rib chiqqandik. Demak, paragraf bu o'zi aslida qanaqangidir matnning bir bo'lagi hisoblanardi. O'zbekchasiga aytadigan bo'lsak, abzas, ya'ni bitta abzasdan ikkinchi abzasgacha bo'lgan matn bu paragraf deyilardi. Paragraflarni o'tgan darsda hosil qilib ko'rgandik. Demak, o'shanga qarab siz ha Ulug'bek men paragraf yaratishni bilaman deb paragraflarni yaratib ketaverishingiz mumkin. Bu oddiy matn bo'lgandan keyin brauzerda shundoq matnni ko'rsatish ham oddiy. Masalan, salom, deydigan bo'lsak, hamda men oshni yaxshi ko'raman. Demak, mana birinchi qatorni yozdik, hamda ikkinchi qatorni pastdan esa ikkinchi qatorni yozyapmiz, hamda o'zgarishni saqlaymiz va brauzerimizni yangilab ko'ramiz. Obnovit qilsak, mana o, e'tibor bergan bo'lsangiz, salom, mening ismim Ulug'bek, men oshni yaxshi ko'raman. Lekin bu ikkita so'z ham bitta qatorda joylashadi. Nima uchun? Lekin men bularni bu yoqda ikkita qatorga yozganman-ku deb o'ylashingiz mumkin. Mana shu joyida paragraf taglari bizga yordamga keladi. Demak, paragraf tagini matnimizni boshlanishida ochishimiz kerak. Hamda matnimizni tugashida ham paragraf tagi orqali tugatishimiz kerak. Undan keyin paragraf tagi hamda yana bitta paragraf tagi yopilishi hisoblanadi. Ana endi bu o'zgarishlarni сохранить qilib brauzerimizni yangilab ko'rsak, mana demak ikkita qatorda yozuvlarimiz ikkinchi qatorga ko'chganligini ko'ramiz. Demak, birinchisi salom, mening ismim Ulug'bek, bu bitta paragraf. Ikkinchisi men oshni yaxshi ko'raman, bu ikkinchi oddiy paragraf hisoblanadi. Bu yerda mana shu paragraf taglari o'z vazifasini bajaradi. Lekin e'tibor bersangiz, bularning orasida joy ochiq. Ancha muncha joy ochiq. Demak, chunki nima uchun? Chunki abzaslarni orasida har doim ancha muncha joy bo'ladi. Lekin agar mana shu yozuvni orasidagi joy ochiq qolmasdan keyingi qatordan yozish xohlasamchi deb keyingi qatorga o'tkazish xohlasamchi deb aytadigan bo'lsangiz, uning uchun ham alohida bitta tag bor. Bu tagni ko'rishimiz uchun avval biz paragraf taglarini o'chirib chiqamiz. Bu tagning nomi inglizchada line break deyishadi. Line break degani bu qatorni sindirish degan so'zdan olingan. Demak, masalan ikkalasini ham ikkita gapimizni ham bitta qatordan yozamiz, hamda line break tagini yozishimiz bu line break so'zini br degan qisqartmadan olingan. Br degan, ya'ni break so'zini boshidagi ikkita harf hamda bu boshqacharoq tag hisoblanadi. Bitta probel tashlaymiz hamda slash belgisini qo'yamiz. Demak, bu line break tagini e'tibor bering, ochilish tagi yo'q, yopilish tagi ham yo'q. Bu yolg'iz tag hisoblanadi. Chunki nima uchun? Chunki masalan Word'da ham yozayotganingizda enterni bossangiz keyingi qatorga o'tadi. Keyingi qatorga enterni bosish bilan o'tishingiz mumkin. O'shanda enterni bosgan paytingizda bu qator qayerda boshlangan yoki qator qayerda tugashi kerakligini bilishi shart emas bu enter. Faqatgina enter qayerda keyingi qatorga o'tish kerakligini bilishi kerak. Mana shu qoidadan kelib chiqilgan hamda mana shu line break degan tag yaratilgan va bu line break tagi qayerda boshlanishini bilishi kerak emas, hamda qayerda tugashini ham bilish kerak emas. Faqatgina qayerda qatorni keyingi qatorga o'tkazish kerakligini bilish kerak. O'shaning uchun biz avval tagni nomini yozamiz, hamda undan keyin tagni yopish belgisini qo'yamiz. Agar standart taglarga e'tibor bersangiz, bu boshlanish tagi hamda slash belgisidan keyin уже tagni nomini qaytarib yozsak, demak bu tugash tagi. Bu yerda body tagi boshlanadi hamda bu yerda body tagi tugaydi. Mana shuning orasidagi keladigan hamma narsa sahifani tanasida, ya'ni bodysida bo'ladi. Bu yerda esa head tagi boshlanadi hamda head tagi tugaydi va buni orasidagi hamma narsa sahifani head qismida bo'ladi. Lekin line break tagi mana shunaqa yolg'iz tag hisoblanadi. Buni ochilish va yopilish taglari kerak emas, lekin tagni nomini yozganimizdan keyin bitta probel tashab slash belgisini qo'yishimiz kerak bo'ladi va buni saqlab sahifada brauzerda o'zgarish qanaqa bo'lganligini ko'rishingiz mumkin. E'tibor bersangiz, mana keyingi qatorga mana o'tib qoldi, уже orasidagi joy qisqardi hamda keyingi qatorga gapni ko'chirdi. Salom, mening ismim Ulug'bek, men ochman.
Ana endi mana shu paytgacha o'rgangan tegalarimiz orqali bitta soddaroq sahifa yaratib ko'ramiz. Buning uchun de men birinchi sahifani sarlavha qismini yaratib olishimiz kerak bo'ladi. Keling, buni H1 orqali, header 1 sarlavha orqali yaratamiz. Hamda buni ichiga masalan birinchi sarlavha. Sarlavha. Ana undan keyin uni ostidan paragraf tagi orqali unga qanaqangidir ma'lumot kiritamiz. Masalan, bu mening paragrafim. Undan keyin header bir emas, header 2 orqali yaratib ko'ramiz ikkinchi abzatsni. Masalan, header 2. Hamda bu ikkinchi sarlavha. Sarlavham deb qo'yaylik. Vay. Sarlavham. Ana undan keyin buni ostidan masalan paragraf qilmasdan yozib qo'ysak ham bo'ladi. Bu o'zining sahifamiz. Hamda line break qo'yishimiz kerak. Bu br slash hamda qalay zo'rmi? Qanaqangidir nimadir yozib qo'ying. Hamda mana shu biz endi paragraf tagini, line break tagini, header taglarini qo'yish orqali soddagina veb sahifani yaratyapmiz. Hamda uni mana o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Birinchi sarlavham va bu mening paragrafim, bu ikkinchi sarlavham va bu bizning sahifamiz. Qalay zo'rmi, ko'ryapsizmi? Demak, bu yerda line breakdagi mana shu yerda ishlayapti hamda keyingi qatorga yozuvni o'tkazib. Mana shu yerda demak, line break haqida yana bitta narsa aytib ketishim kerak. Demak, HTML bu texnik terminda aytganda white space, ya'ni probellarni ko'rmaydigan hisoblanadi. Probellarni ko'rmaydi. Ya'ni agar siz nima degani bu? Agar siz unga keyingi qatorga o't desangiz, keyingi qatorga o'tmasdan qaytib ketaveradi. Keyingi qatorga o'tmasdan yozuvni qo'shib ketaveradi. Masalan, mana bu yozuvimiz keyingi qatorda turibdi. Lekin buni saqlab turib, sahifani bittaligi qilsak, yangilasak, demak, mana bu ikkinchi qatorga o'tgan narsani o'tkazmasdan shu davom ettirib ketaveradi. Nima uchun? Chunki bu HTML tili mana shunaqa bo'sh joylarni sezmaydi. Mana bu joylarni yo'q deb ko'radi. Yo'q deb o'ylaydi mana bu joylarni. O'shaning uchun biz unga aytishimiz kerak. Har doim aytib ketishimiz kerak. BR, ya'ni keyingi break, line break, sahifa qatorni sindi va keyingi qatorga o't deb aytib turmasa, bu o'zi avtomatik qo'yib ketavermaydi. Mana shuning uchun line break tegalari ishlab chiqilgan. Demak, bugungi darsimiz mana shularda. Keyingi darsda manimcha sal qiziqroq, kuchliroq narsalarga o'tishimiz mumkin. Murakkablashamiz sal keyingi darslardan. Hozircha asosiy narsalarni o'tib bo'ldik. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr.